Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha hozir yo'lovchilarimiz bilan qisqacha suhbat jarayonini olib boramiz. Bemalol holat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaysi yo'nalishimiz bo'yicha ketyapsiz? Astanagami? Astanaga. Astanaga bilet narximizni qanchadan sotib oldingiz? 515 ming. 515 ming. Oldin ham avtobus reyslaridan foydalanganmisiz? Foydalanganmiz, faqat o'tirib ketadiganlardan. Bu juda yaxshi ekan. Spalni juda qulay, ayollarga sharoitimiz juda yaxshi. Sharoitlari, konditsionerlari bor. Rahmat. Qulay hammasi, mana bolajonlarimiz qiynalmay ketyapti. Ularni ham bitta ko'rsatib qo'ying bolajonlarni. Bolajonlarimizni ham olinglar. Bir-biridan. Rahmat, hammanglarga sog' bo'linglar, charchamanglar ishlab. Juda qulayliklar yaxshi. Xudo xolasa yo'llarimiz bexatar bo'lsin, yaxshi yetib olaylik. Xudo xolasa. Boshqalarga ham tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Bo'lardim. Muhimi qonuniymikan? Albatta, hamma narsa qonuniy. Hammalaringga rahmat. Rahmat. Ishlab charchamanglar. Rahmat. Bizni kuzatishda davom eting, qadrli yurtdoshlar. Agarda sizga ham xuddi shunday ishonchli biletlar kerak bo'lsa, Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisdan yoki kassalardan biletni xarid qilishingiz mumkin. Ekranda qoldirilgan ishonchli telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni biroq qo'ying. Xayr.